amerika manzaralari telejurnali amerika siyosati va hayoti markaziy osiyo xalqaro hamjamiyat ijtimoiy madaniy yangiliklar Ularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda keremat telekanalida har dushanba 18:30 da. internetda istalgan paytda Parabolik parabaliantena orqali har kuni azia sat 3 C to'lqini 340 yuz kanalda amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai teljunaiz davom etadi bugun hayotimizni internetsiz tasavvur qilish qiyin global tarmoqqa ulangan bo'lsangiz hozirda ta'lim olishingiz mumkin o'quv kurslari ko'p yoshingizdan millatingizdan qat'iy nazar til bilsangiz bo'lgani navbatdagi lavhamiz <laughs> aynan qizlar <laughs> uchun ochilgan kurslar haqida malbir maktabi o'quvchisi zochi grin kelajakda psixologiya sohasida tahsil olmoqchi hozir o'tiladigan darslar buning uchun kamlik qiladi take... bu fanni chuqur o'rganmoqchiman maktab rahbarim internet orqali o'qish imkoniyati borligini aytdi darhol ma'lumot qidirishga kirishdim deydi u u ham oddiy maktabga bordi ham psixologiya bo'yicha chuqur fanlarni internetdagi qizlar maktabida o'rgandi haqiqiy sinfdagi darslardan farq qiladi deydi Green. internet orqali o'z fikrlarimni bildirish osonroq bo'ladi chunki hech kim sinfdagidek xalaqit bermaydi deb o'ylagandim yo'q aslida bunday emas ekan turli loyihalar ustida ishladik boshqa qizlar bilan video orqali muloqot qildik telefon orqali sms yuborib ham bog'lanish mumkin deydi qiz malbir maktabi xodima stuart posinning aytishicha qizlar maktabi oddiy maktablar o'quv dasturiga kirmagan fanlardan bilim beradi. Kollejga kirish uchun talab qilinadigan fanlarni o'rganish mumkin ilm fan texnologiya injenerlik va matematikadan darslar juda ko'p oddiy maktablarga qaraganda ular bu fanlarga jiddiyroq e'tibor qaratadi dastur mamlakatning eng zo'r maktablari bilan hamkorlik qiladi qizlar onlayn maktabi direktori Brad radgeber Well, nima to... sababdan faqat qizlarni o'qitamiz deysizmi chunki onlayn sinfxonada ularga o'ziga ishonch paydo qilishda işte, yordam beramiz kelajakda kollej va ishda işte ular muvaffaqiyatga erishsin deymiz biroq bunday yondashuvga qarshilar yo'q emas kek institutining minevra maktabidan dayan halpern odatda faqat qizlar yoki faqat bolalar o'qiydigan maktablarni qarangki ular naqadar muvaffaqiyatli deyishadi ammo aslida ularga o'quvchilar qabul qilinayotganda nihoyatda jiddiy testlardan o'tadi a'lochi bolalar qabul qilinadi ota onalari badavlatroq o'qishga katta e'tibor beradi va mablag' ajrata oladi deydi mutaxassis ammo qizlar onlayn maktabiga qiziqish ortib boryapti 5 yil avval asos solingan bo'lsa o'quvchilar soni ko'paygan hamkor maktablar soni ham to'rttadan sakson beshtaga yetgan maktab direktori radgeber kichik bir uh, jamoa shakllantirmoqchi bo'lsangiz o'quvchilar bir biri bilan do'stlashsin desangiz jins ham ma'lum rol o'ynaydi biz bir jinsga mansub o'quvchilar uchun nihoyatda unumli muhit yarata oldik endi esa o'g'il bolalar uchun <imitation> maktab ochish ham rejada nasiba Toxir amerika ovozi televideniyasi uchun amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli <imitation> axborot manbai